Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Topuz kanali. Bugungi videoda Messier ro'yxatidagi kosmik jismlar bilan tanishishda davom etamiz. Kashfiyotchi Barnaba Oriani. Ochilish sanasi 1779-yil 5-may. Belgilari M61 NGS 4303. Kuzatuv ma'lumotlari Global klasteri, Bokira yulduz turkumida joylashgan. Messier 61 52,5 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan panjarali spiral galaktika. Kosmosdagi diametri 100 ming yorug'lik yili. Hubble teleskopi Messier 61 ning eng aniq ko'rinishini olishga muvaffaq bo'ldi. Markaziy qismi ayniqsa batafsil ko'rsatilgan. Galaktika 100 ming yorug'lik yiliga cho'zilgan bo'lib, o'lchamlari bo'yicha biznikiga o'xshaydi. Ikkalasi ham Virgo superklaster tarkibiga kiradi. Bu soni 2000 ga yetadigan galaktika klasterlar guruhi. M61 turli yulduz galaktikalarga tegishli. Ular yangi yulduzlar tug'ilishining katta tezligini payqashadi. Shuning uchun gaz zaxiralari tezda isrof qilinadi. Bundan tashqari markazda o'ta massiv qora tuynuk yashirinib nurlar oqimini sochadi. Obyekt Messier katalogida kiritilgan bo'lsa-da, kashfiyotchi Barnaba Oriandir buni topgan, ammo Messier buni kometa deb o'ylagan. Virgo yulduz turkumidagi M61 Virgo klasteridagi eng katta galaktikalardan biri hisoblanadi va yana u yerda 1300 ta galaktikani o'z ichiga oladi. Bu bulutni S kichik birligi sezilarli faol yulduz shakllanishiga ega bo'lgan yulduz galaktikalari sinfiga kiradi. U faol galaktika yadrosi va o'ta massali qora tuynukka ega. Uning massasi quyoshnikidan 5 million marta oshadi. Ichkarida yosh va ixcham klaster mavjud bo'lib, uning radiusi ichi 1 persikni tashkil etadi va uning massasi quyoshnikidan 100 ming marta katta. Yadro spirali radiusi bo'yicha 225 parsikdan ortiq cho'zilgan va ko'plab yirik yulduzlar paydo bo'lish joylariga ega. M61 galaktikasida neytral vodorod tanqisligi aniqlanmagan. Shuning uchun u Virgo klasteridagi spiral va tartibsiz turdagi kechki galaktikalardan farq qiladi. Unda juda ko'p gaz bor va bu ajablanarli, chunki bu boshqalarda kuzatilmaydi. Diskda ko'plab yulduz hosil bo'luvchi zonalar mavjud, chunki M61, NGS 4292 va NGS 4303b sun'iy yo'ldosh galaktikalari bilan aloqada. Bundan tashqari M61 Messier obyektlari orasida o'ta yangi yulduzlar soni bo'yicha rekord o'rnatadi.